xalqaro miqyosda yurtimiz sharafini munosib himoya qilgan O'zbekiston Olimpiya delegatsiyasi vakillari diyorimizga qaytib kelishdi. Albatta bu bizaga bu Tokioga bu oxirgi 5 yil shunaqa sharoitni yaratib berdiki, bu sharoitlardan unumli foydalanib mamlakat rezultatlar qilmasa uyat bo'lardi. Qadrli mehmonlar, hozir esa qahramonlarimiz maxsus avtobuslarda Milliy Olimpiya Qo'mitasi tomon yo'l olishadi. Milliy Olimpiya Qo'mitasi binosida esa medalchilarga O'zbekiston Respublikasi prezidentining maxsus sovrinlari topshiriladi.